Bugun yakshanba, to'g'risini aytsam, kichik yerga chiqdim, kelmayapti. Lekin uyga puli borish kerak. Ozlarga bir предложение haqida tushuntiraman. Altay korona juda ham ko'p yurtdoshlarimiz Altay koronadan puli borishadi, lekin o'zlarini vaqtini ketkizib, borib bankdan yuborishadi. Hozir mana yotgan joyimizda puli borishdi. Qanaqa yuborishdi, masalan, ko'rsatib beraman. Agar Золотая коронадан пул бормоқчи бўлсангиз, доллар сифатида борсангиз, комиссия олинмайди. А рубль сифатида борсангиз эса 1 рубль комиссия олинади. Бор йўғи 1 рубль. Яна шуни айтиб ўтаманки, промокод орқали борсангиз, чегирмага эга бўласиз. Бу приложениядан, дўстлар, карта, ҳамма юртдошларимизга патент тўлаш учун Сбербанк карта бу. Сбербанк карта орқали пул борилса бўлади. Bu prilojeniyadan pul yuborish, pul olish juda ham oson. Yana shunaqangi qulaylik tarafi borki, siz shu prilojeniyadan kimgadir pul yubordingizmi? Yana bir oydan keyin, masalan, onangizga yoki xotiningizga pul yubordingizmi? Otangizga ism familiyasini bir marta saqlantirib qo'yasiz. Ikkinchi marta yuborgan payt shunchaki prilojeniya bu ism familiyalarni esiga qoldiradi. Ikkita knopka bilan yana qaytadan pul yuborishingiz mumkin. Faqatgina summasini o'zgartirib Kegan kodni terasizlar, yuborib yuborishlar mumkin. Do'stlar, bu dasturdan pul yuborishlar uchun shunchaki sizlarda o'zingizlarda pasport danlarini kiritsanglar kifoya. Pul oluvchi inson, siz yuboruvchi, oluvchi inson ism, familiya, ochkisi va telefon raqami. 20 daqiqadan keyin uje pul olsa bo'ladi sizlar yuborganlardan. Dastur 30 dan ortiq mamlakatlarga pul yuborishda qo'llaniladi. Bu mamlakatlardan eng mashhurlari bu O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston va Hokazo. Do'stlar, dasturda masalan siz kimgadir pul yuborganingizlar yoki kimdandir pul qabul qilganingizlar hammasi istoriya bo'lib saqlanib qoladi. Bu juda ham qulay. Kimga qachon necha pul yuborganingizlar esingizda qoladi. Eng asosiysi do'stlar, Золотая коронада 24 soat mijozlar uchun qo'ng'iroqlar mavjud. Bemalol WhatsApp, Viber, hatto elektron pochtadan ham ulardan yordam so'rab murojaat qilishingiz mumkin. Agar siz Rossiyadan O'zbekistonga rubl yuborsangiz, valyuta faqatgina 1% olinadi yuborilgani uchun. Agar maksimal darajada ko'p pul yuborsangiz, endi bu juda katta pul bo'lishi mumkin. Bunga esa eng yuqori 1000 rubl pul olinadi xolos. Agar siz dollar yuborsangiz, tizim bo'yicha kurs aniqlanadi va siz bez komissiya pul yuborasiz dollar yuborsangiz. Bu dastur do'stlar rus, o'zbek, qozoq, qirg'iz, tojik tillarida mavjud va kelajakda o'ylaymanki yana boshqa tillar qo'shiladi. Hozircha o'ylayman bizga shular ham yetadi. Xullas, so'zmaslarga shu prilojeniyani skachat qilaman, qanday qilib pul yuborishni ko'rsatib beraman. O'ylaymanki, shu taraflar sizlarga qulay bo'ladi. Play Marketda mana do'stlar, hozir Золотая коронаni skachat qilamiz. Золотая деп ёсангиз сразу чиқади. Золотая корона, денежные переводы, установить. Чамас, достар, 2 дақиқада бу приложение установка бўлади. Открыть босамыз. Золотая корона. Мне кулайлиги русча бўлганлиги учун русчани танладим. Применить. Разрешить доступ к телефону деди. Продолжить босасли. Разрешить. Телефон раками лар терасли. 981. Қолганда билмасалар ҳам бўларади. Keyin отправить код деп босасызлар, мана шу отправить код SMS деп босасызлар. Разрешить. Телефоныңызга SMS келади, достор. Мана келди. Войти. Разрешить доступ к контактам деди. Продолжить, разрешить. Bo'ldi do'stlar. Mana sizlar yuklab oldinglar, o'zingizlarda akkauntinglarni yaratdinglar.
Endi mana ko'ryapsizlar, populyarniy направленияlar, do'stlar, Tojikiston, O'zbekiston, Qirg'iziston, Ozarbayjon, Moldova, Qozog'iston, Turkiya va hokazo. Do'stlar, mana Zoltaya korona predlojeniyasini yuklab oldik. Mana endi hozir esa kiramiz. Qanday qilib pul yuborishdi, masalaga pashagovoy sistemasini ko'rsaman. Привести pul yuborishimiz. Bosamiz O'zbekistonga. Summa kelinki $500. Promokod. Eng muhimi do'stlar bu yerda promokodni terish kerak. Hozir men sizlarga o'zimni promokodimni beraman. O'sha promokod orqali yuborsanglar sizlarga juda ham qulay bo'ladi. Promokod do'stlar aytib ham o'taman. PO 0 N U 6. Albatta do'stlar shu promokodni mana shu promokod degan joyga yozishinglarni so'rab qolardim. Продолжить. Sizlarga mana hisoblab beradi. 5 komissiya 35190 rubl do'stlar yuborish. Продолжить bo'lsasizlar. Masalan kimga pul yubormoqchisizlar? Birinchi o'rinda telefon raqamlarini terasizlar. +99 O'zbekistonga 891 va hokazo. Ismini endi, masalan, man Jalolov. Jalolga yubormoqchiman pul. Jalolov, Jalolov. Qodirov. Dali. Ko'ryapsizlar, bu yerda mana hamma danilarimni kirgizish mumkin do'stlar. Mana do'stlar, pul yuborish uchun birinchi o'zim danilarimni kirgizaman. Rahmonov, Rustam, Rashidovich. Shu joyda do'stlar, juda ham e'tiborliroq bo'lib, o'zingizlar pasportni danilaringizni to'ldirsanglar, bu juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Hozir mana ham pasport bo'yicha to'ldiryapman do'stlar. Dali. Mana do'stlar, keyin yana bir marta tekshirib chiqilardi. Nech pul yuborilgani, kurs va hokazolarni yana bir marta tekshirib chiqasizlar va dali tugmachasini bosasizlar. Dali tugmachasini bosganingizda, do'stlar, bu yerda kartalarni orqasidagi, oldidagi raqamlarni kirgizasizlar va sizlar telefoningizga sapshenya bo'lib keladi. O'sha sapshenani kiritasizlar, shu bilan pul yuboriladi. Aziz vatandoshlar, o'ylaymanki, bu video rolik sizlarga foydali bo'ldi. Foydali bo'lgan bo'lsa, like, kommentariya, podpiska do'stlar. Sizlar bilan Rahmon Rustam do'stlar, esinglardan chiqarmanglar, mana shu promokodni kirgizinglar. Ushbu promokod bilan faqatgina yuborsanglar, sizlarga skidka bo'ladi. Xayr, ko'rishguncha.